gap var o'z betilda. Qizim senga gapiraman, kelin eshitdingmi? Sizga oshiradi. Taq dogmatikni o'ylashyapti-da. Ha, oshiradi. By default, ya'ni nima deydi o'zbekchasiga default? Ya'ni hop, boshdan qaytarib yuboring-da, mana shu yerda. Bu joyga kesib tashlaymiz, shuncha. Hammaga salom. Bu Uzbekonomics va men Behzod. Va nima deydi? Har haftalik dasturimizga xush kelibsiz. Botir aka ham shu yerdalar. Salom Botir aka. Assalomu alaykum Behzod, hamma obunachilarga assalomu alaykum. Podkastimizning navbatdagi soniga xush kelibsiz. Bizda bugun menimcha ko'plar uchun qiziq bo'lgan mavzu bu davlat xarajatlari, jamiyat xarajatlari va fiskal siyosat. Fiskal siyosat deganda ko'pincha bu o'sha soliqlardan olinadigan xarajatlar deyiladi, ya'ni byudjet soliq xarajatlaridan odatda fiskal xarajatlar deb atashadi. Va biz shu fiskal xarajatlarning muhimligi va ularning hajmi haqida gaplashmoqchi edik. Botir aka, keling, mana shu deylikki mavzuga mavzuni boshlab bersam, men o'ylayotgan narsa quyidagichada. O'zbekistonda agar davlat xarajatlarini ko'radigan bo'lsangiz, masalan, byudjetni yalpi ichki mahsulotga nisbatini taxminan 33% mana shunaqaga o'xshaydi-da. Lekin bu butun anaqa emas, butun hikoya bu yerda tugamaydi. Hikoya quyidagicha. Davlat xarajatlarining qaysidir ham qismi o'sha 33% ichida o'sha sog'liqni saqlash, ta'lim, boshqa narsalar yozilgan. Lekin muhim narsalar, masalan, qurolli kuchlarga bo'lgan xarajatlar, deylik, jamoat xavfsizligini ta'minlashga ishlatiladigan xarajatlar, boshqa kuch ishlatar tizimga ishlatiladigan xarajatlar u byudjetda aks etmagan. Bu bir qism. Ikkinchi qismi esa davlat korxonalarini xarajatlari aks etmagan. Men o'shani hamchilar adabiyotda ham mushaqir badashadi, kvazi fiskal xarajatlar, ya'ni davlat korxonalari ham fiskal xarajatlarga o'xshagan xarajatlar qilishadi. Masalan, qanaqadir davlat korxonasi bog'cha quradi, qanaqadir davlat korxonasi nima deydi, park quradi, qanaqadir davlat korxonasi masalan shifoxona quradi va hokazo va hokazo. Ular esa o'sha byudjetni qonunchiligi, byudjetdagi tekshirish, boshqa nima deydi, nazorat ni ostida emas, ya'ni bu davlat korxonasining o'zini xarajatlari. Ular ham fiskal xarajatlar, ya'ni bizda ular byudjetda aks ettirilmaganligi, ular byudjet xarajatlari emas deya olmaymiz, chunki ular boshqa hamma tushadi. U byudjet xarajatlari. Ular o'z foydasini byudjetga o'tkazib turib, keyin byudjet orqali xarajat qilishmayapti, balki teskarisi. Foyda qilib turib, to'g'ridan-to'g'ri xarajat qilishyapti. Shuning uchun shu mavzular haqida gaplashmoqchi edim. Qarang, agar shularni hammasini qo'shib chiqsak, bizda endi raqamlar yo'q. Masalan, Yuliy Yusupov va boshqalar bir hisoblab, taxminan hisoblab ko'rishgan. Ularda bu raqamlar shu 40%dan ko'proq, ya'ni 50%ga yaqinlashib kelyapti. Bu nima degani? Oddiy tilda tushuntiradigan bo'lsak, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan har bir 100 so'mini teng yarmidan ozgina kamini davlat byurokratlari taqsimlashyapti va ishlatishyapti. Buni muammosini men qanaqa ko'ryapman, Botir aka? Agar kambag'al bo'lib boygan ixtiyoriy mamlakatlarni qarasangiz, mana bizga yaxshi ko'rishadi, masalan, Singapur, Janubiy Koreya, Yaponiyalarni misol keltirishi, ularda hech qaysisida rivojlanayotganda davlat xarajatlarining darajasi 20%dan baland bo'lmagan. Masalan, Singapurda hali ham davlat xarajatlarining yalpi ichki mahsulotga nisbatan 20%ga yaqin ham kelmagan. O'sha Osiyo moliya krizisida ham shu 17-18 metrolar qurib boshqa narsa qilishganda ham 20ga yaqin kelgan xolos. Bizda esa bu hozir o'zida AQShdan, Fransiya kabi mamlakatlardan hozir o'zida baland. Bu bir qismi. Lekin bizda agar daromadlarni absolyut qiymatini qarasangiz, AQShda qachon shunaqa bo'lgan desangiz, masalan, bundan bir 110 yil oldin shunaqa bo'lgan taxminan bizdagi daromadlar bo'lgan. Ularda o'sha paytda davlatning xarajatlari yalpi ichki mahsulotga 5% bo'lgan. Davlatni deganim bu lokal, federal va o'sha nima deydi, shtat xarajatlari. Endi savol tug'ilyapti-da, shuncha ko'p pul ishlatadigan, shuncha ko'p jamiyat pulini davlat orqali ishlatsak,
biz rivojlana olamizmi va bu narsa bizni ko'p muammolarimizni ildizi emasmi degan bir savol tashlamoqchiman. Shu siz shu haqida bir suhbatlashmoqchimiz. Nima deb o'ylaysiz, Botir aka? Rahmat Begzod introductionga juda yaxshi ta'rif berdingiz. Davlat xarajatlari deganda o'zi ko'pchilik noto'g'ri tushunchaga ega bo'ladi. Masalan, birda tushum bor, xarajat bor. Tushum deganda biz bilamizki, o'zi umuman davlatning mablag'lari degan narsa o'zi umuman noto'g'ri narsa-da. Masalan, bu davlatning hisobiga kelgan, bu davlatniki, bu davlatga tegishli degan narsani o'zi noto'g'ri. Chunki agar davlat byudjetiga qarasangiz, ixtiyoriy yilda asosiy qismi shu soliqlar, ya'ni o'ta asosiy qismi shu soliqlar orqali qo'shimcha qiymat solig'i yoki mulk yer solig'i va shunga o'xshagan soliqlar orqali byudjet shakllanadi va o'z-o'zidan savol tug'iladiki, davlat o'ziga shunday funksiyani olgan ekan, demak, bu jamiyatning soliqlarini xolisona taqsimlash bu eng birinchi muhim darajali masala bo'lib turishi kerak va siz aytganingizdek, bu 50%li 40-50%li foizli davlat xarajatlari bu juda katta, hattoki shu rivojlangan mamlakatlarda ham siz aytganingizdek bunaqa narsa yo'q. Endi savol tug'iladi, siz savol tug'iladiki, nimaga shunaqa bo'lib qolgan? Ya'ni bizdagi bu ko'rsatkich qayerdan kelib qolgan va nima uchun biz shunchalik katta mas'uliyatni davlatga berib qo'yganmiz degan savol o'z-o'zidan tug'iladi va o'shandan so'ng bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Shu masalan, davlat byudjeti va xarajatlarni shakllanishda shu fuqarolarning o'rni juda ham muhim bo'lishi kerak. Masalan, shakllanishda siz ham ko'p aytasiz, gapirasiz, ya'ni parlament, bu gapni qaytarishdan biz to'xtamaymiz. Shu parlament va shu parlament orqali aholini shu byudjet shakllanishida qatnashishi bu o'ta muhim masala hisoblanadi va men xohlardimki, har birimiz masalan, o'zimizga qanaqadir taxminan bir belgi qo'yishimiz kerak. Masalan, 100 so'm solig'imizni qancha qismi shu davlat qaysi yo'nalishga ishlatyapti? Masalan, bizda juda shunday bir stereotip borki, ta'limga va meditsinaga juda ham kam pul ishlatiladi degan tushuncha bor, lekin agar shu siz aytgan davlat xarajatlarini shu ta'limga va meditsinaga qarasangiz, juda katta qismini ta'limga ketadi. Masalan, adashmasam, shu davlat xarajatlarining 40% bo'lsa, o'shani g'izda 33.3 qismi ta'limga ketadi, adashmasam. Va bu faqatgina byudjet, ya'ni anu jamg'arma fondlardan tashqari. Shuning uchun o'ylaymanki, shuni ham menimcha siz aytgan narsani bitta tomoni borki, byudjetdan tashqari jamg'arma fondlari ham bor. Nima uchun bular konsolidatsiya qilinmagan degan savol meni o'ylatadi-da, men bilmayman shuni. Nega unaqa bo'lib qolgan? Ya'ni shu alohida fond ham bir byudjetda turadi, lekin uni ikkiga ajratish shartmikin bizaga deyman-da, chunki har safar shu to'g'risida men gapirsam aytadiki, yo bu hikoyaning oxiri emas, chunki bizda yana alohida fondlar bor, byudjetga kirmaydigan degan. Shuning uchun bu to'g'risida ham menimcha biz ko'p gaplashimiz kerak deb o'ylayman. Ha, rahmat. Ha, bu hozir ana gapirayotgan byudjetning 3-dan biri ta'limga ketadi. Byudjetning qaysidan qismi sog'liqni saqlash ketadi, lekin o'zi agar konsolidatsiya qilingan byudjetni qarasak, ya'ni konsolidatsiya qilingan byudjetning ichida ham ana aytayotgan ko'p masalan xavfsizlik boshqa narsa ketayotgan mablag'lar haqida bizda umuman tushuncha yo'q, ya'ni bizda jamiyat demoqchiman. Bu birinchisi, ikkinchisi ana fondlar ko'pincha davlat idoralarida, masalan vazirliklarda bor fondlar. Masalan, ixtiyoriy vazirlikda bor ekan, masalan, ichki ishlardan tortib savdo vazirligigacha hammasida byudjetdan tashqari fondlar bor. Lekin ular ham qanaqadir ham ba'zi bir davlat tashkiloti, ularni hisob palatasi deyishadi. Mani qiziqtiradigan narsa, masalan, davlat korxonalari bor, masalan, Navoiy metal kombinati, temir yo'llari, boshqa. Ular umuman endi byudjet tashkiloti bo'lmaganligi uchun ularni xarajatlari xuddi tijoriy tashkilotlardek ko'riladi. Lekin masalan, bilamiz, masalan, ular shifoxona qurishadi yoki temir yo'llar park quradi masalan. Shahar ichida park qurish bu absolyut fiskal xarajat. Lekin uni hisob kitobi byudjetchalik shaffof, masalan, byudjetdagi xarajatlarni mana biz O'zbekiston hukumati moliya vazirligi deylik, xalqaro valyuta jamg'armasiga topshiradi, nima deydi, qog'ozda o'sha yozilgan. Mana bizda byudjet yillik 33% deb yoziladi-da, anaqada yalpi ichki mahsulot qismi. Lekin 33% bu
nima desamki, bu moliya vazirligining byudjetida, ya'ni qolgan tarqatilgan qismi kirmaydi ichiga. O'shanga ma'no anaqa qiladigan narsa bu o'sha shaffofsizligi katta muammo. Lekin shaffofsizligidan tashqari hajmida, lekin mana shu qanaqa kelib qoldi deb savol berdingiz. Men o'ylaymanki, masalan, bu natural protsess, ya'ni o'zi ixtiyoriy mamlakatda o'ylaymanki, o'sha davlatda ishlagan odamlar har doim davlat xarajatlarini kattalashtirishga harakat qilishadi-da. Masalan, AQShdan tortib boshqa mana hozir AQShda diskussiyalarni ko'rsangiz bo'ladi. Hamma diskussiyalar shu davlat xarajatlari haqida. Lekin ixtiyoriy mamlakatda ham albatta ixtiyoriy davlat tashkilotini xodimi, boshlig'i o'ziga byudjet ko'proq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Masalan, ta'limda ham ko'proq pul bo'lsa yaxshi deydi, sog'liq saqlashda bo'lsa yaxshi deydi, sportda yaxshi, madaniyatda yaxshi, boshqa ixtiyoriy nima deydi, tashkilot, idora, vazirlikda hamma aytadiki, byudjet pulimiz ko'p bo'lsa yaxshi deydi o'sha. Lekin men o'ylayman, O'zbekiston unikal bir qismi shundanki, bizdagi nafaqat byurokrat va chinovniklar shunaqa bo'ladi. Balki jamiyat ham shunaqa bo'ladi. Mana ixtiyoriy jamiyatdagi muammo bor, masalan, bilmadim. Bolalar kam kitob o'qiydi, masalan. Okay, bu masalan hal qilish uchun byudjetdan Lacetti beraylik ko'p kitob o'qigan. Yoki mana ixtiyoriy jamiyat muammosini ko'rsangiz, hamma yechimlar, masalan, ko'p kanallar o'qiyman, maqolalar o'qiyman-da, hech qachon hech kim aytmaydi, kelinglar davlatni yoki jamiyatni pulini ketkizishga, kamaytirishga bir g'oya beraydimi-da. Hammada ko'proq ketkizishga. Mana tarixni bilishmayapti odamlar, kino olish kerak tarix haqida. Yoki bilmadim, baletga qiziqishmayapti, baletga ko'p pul ketkizishga. Men balet yoki tarixga qarshi emasman, yoki adabiyotga yoki san'atga yoki sportga. Lekin biz tushunishimiz kerak, mana biz ishlatayotgan pulni biz anaqa orqali ishlatyapmiz, davlat byurokratiyasi orqali ishlatyapmiz. Va o'sha narsa haqida haqiqatan qayg'ursangiz, faqat davlat orqali yechim qidirish ko'rgan qolganmiz. Mana mana shu narsa mana albatta anaqa, ya'ni bu hozir davlat chinovniklari buni xohlashi bu turgan gap, tushunarli. Lekin nima uchun odamlar ham shunaqa bo'ladi? Mana mana shu menga million dollarlik savol. To'g'ri, million dollarlik savol, ya'ni davlat qurib berish kerak, davlat qilib berish kerak, davlat bunga qo'shimcha yordam qilish kerak degan narsani juda ko'p eshitamiz. Masalan, mendan ham so'rashadi, aytishadiki, sizlar ham so'rashsa kerak. Mana bu quyidagi vazifani bajarish uchun yoki quyidagi qanaqadir masalani yechish uchun davlat nima qilish kerak degan savol berishadi-da. O'z-o'zidan bu noto'g'ri savolda, noto'g'ri qo'yilgan savol. Ya'ni hech narsa qilish kerak emas, eng katta yordam hech narsa. Chunki bunaqa yordam qilish kerak desangiz, nima qilinadi? Qo'shimcha vazirlik ochiladi yoki o'sha davlat hisobidan, ya'ni byudjet hisobidan qo'shimcha mablag'lar ajratiladi va hokazo va hokazo. Shuning uchun albatta shu byurokratlarning o'zida siz aytgandek incentive, ya'ni rag'bat bor o'zini davlatdan xarajatlarni ko'paytirib olish, lekin shu jamiyat birinchidan shu aholi va ikkinchidan shu parlamentdagi deputatlar orqali shu byudjetni birinchidan shaffofligi va taqsimlanishini, ya'ni biz byudjet hayotimizdagi davlatning o'rnini kamaytiramiz deymiz, lekin byudjet xarajatlari qanchalik ko'payib ketsa, anu xususiy investitsiyalarni siqib chiqaradi-da, anu crowding out deydi ingliz tilida. Ya'ni davlat qanaqadir sektorda, qanaqadir sohada xarajatlarni qanchalik ko'paytirsa, siz aytgan parklarni xususiy sektor ham o'sha qismni kamaytiradi-da. Mana shu joyi ham juda ham muhim. Siz ham davlatni korxonalar deganingiz bitta narsaga tushdi, xarajatlari to'g'ri. Lekin tushumlari ham bor-da, ya'ni davlat korxonalari foyda ko'rgandan keyin o'z-o'zidan savol tug'iladi. Masalan, davlat tasarrufidagi korxona yoki 100% aksioner bo'lgan davlat bo'lsa, qandaydir davlat korxonasi aytaylik yillik hisobotida daromad ko'rdi. Masalan, ochiq ma'lumotlar ko'rishingiz mumkin, qaysidir davlat korxonalari 200 milliard, 400 milliard so'm qiymatida yillik sof foyda ko'radi. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Dividend to'lasa, bu kimga ketadi? Agar 100% davlat tasarrufidagi korxona bo'lsa, albatta tushumlar ham davlatga ketadi va men to'g'risini bilmayman, bu qanday usulda, ya'ni bu pullar oxiri qayerda aks etadi va uning ishlatilishi qanday? To'g'ri, dividendning 50% yoki ya'ni yillik hisobotiga ko'ra sof foydaning 50% korxonada qolsin deydi, lekin 50% qandaydir loyihalarga va qandaydir tushumlarga o'tib ketadi. Mana shu to'g'risida ham biz
o'ylashimiz kerak, chunki ko'p savollar tug'iladi, ko'p gaplarda davlat korxonasi agar davlat chiqib ketsa, u unchalik oyoqqa tura olmaydi, o'z ishlab olmaydi deymiz, lekin aslida qarasangiz, aksariyat davlat tasarrufidagi korxonalar juda ham katta mablag'dagi sof foyda ko'rishadi va menimcha bu haqda ham biz ko'p gaplashishimiz kerak va aholi ham bu haqida qiziqishi kerak. Ya'ni xarajatlar davlat hisobidan qoplanayotgan bo'lsa, o'z-o'zidan uning tushumlari ham, foydasi ham demak davlatga ketyapti. Lekin u davlat o'sha pullarni qanday taqsimlayapti va qayerga ketkazyapti degan savol ham menimcha kun tartibi turishi kerak. Kichkina pul emas-da, masalan, men ko'raman 200 milliard bir yilda qaysidir davlat korxonasi sof foyda ko'rgan. Bu g'izada 20 million dollar. Shu ham menimcha bu juda dolzarb masala. Men qarang, mana davlat xarajatlari ko'pligi bu muammo, shaffofligi bu muammo, lekin o'sha byudjetga tushadi-ku pul, masalan, o'sha Moliya vazirligiga. O'sha pulni nazoratchilar ancha ko'p-da. Masalan, xalqaro tashkilotlardan tortib, hisob palatasigacha, baribir ham masalan, to'g'ri, bizda deputatlar qayerga qaysi pul ketishini hal qilishmaydi, bu hamma biladi buni. Lekin shunaqa bo'lsa ham parlamentga olib kirib, xo'ja ko'rsinga, al byudjet haqida qonun qabul qilinadi-da, eng kamida. Lekin davlat korxonalari ishlatadigan pul bor-ku, u yerda qonunchilik yo'q ularni deylik muvofiqlashtiradigan. Masalan, davlat korxonasini o'sha boshqaruvi xohlasa, qayerga xohlasa, qancha xohlasa pul ketkaza oladi. Va o'sha deylik xalqaro valyuta jamg'armasida aytana qiladi, hisobotlarda, boshqa narsalarda u narsa kirmaydi. O'shanga deylik davlat korxonasida qolgan pul to'rt tomonni qoplaydi. Nima hisob qiladi? Men o'ylayotganim o'sha davlat korxonalaridagi pulni yo'q, nazorat qanaqa endi? Hukumat nazorat qilishi mumkin. Agar o'g'irlik bo'lsa, deylik, prokuratura ishlashi mumkin, bilmayman, ming xil. Lekin u yerda hozir o'g'irlik haqida gapiryapman-da. Men maqsadga ishlatish haqida gapiryapman. Hozir o'g'irlik bu 10-savol. Muhimi, masalan, tsilisobraznost deyiladi, ya'ni maqsadga muvofiqmi degan savol o'sha muhimroq. O'g'irlik muhimligi tushunarli-ku. Lekin mana shu maqsadga muvofiqmi yo'q, masalan, deylik, bitta tashkilot 20 million dollarni olib, masalan, bilmadim, shifoxona qurdi yoki park qurdi yoki boshqa narsa qildi-da. Xalq uchun qilyapman deyapti, park quryapman yoki shifoxona quryapman deyapti. Lekin agar umumiy qozonga tushganda o'sha 20 millionni, 3dan 1 ta'limga ketardi, 4dan 3 masalan bilmadim, xavfsizlikka ketardi, yana qanaqadir qismi suvni tozalashga ketardi, boshqa. Hozir ular xuddi o'zini pulini ishlatganda, mana biz zato park qurdik-ku, biz zato nima deydi, hunarmandchilik markazi qurdik-ku bitta shaharda deydi masalan. O'zi davlat korxonasida. Bu bir. Yana bitta qiziq qismi borki bizda quasi fiskal xarajat adomi, davlat korxonalari ham, hatto xususiy korxonalar ham hokimiyat va boshqa davlat tashkilotlariga moliyaviy yordam berishadi. Masalan, hokimiyat aytadi, bizga pul bering deydi. Davlat tashkiloti pul o'tkazadi anaqa, nima deydi, charity, ya'ni o'sha xayriya sifatida. Endi savol tug'ilyapti-da. O'sha hokimiyatlar, boshqa davlat tashkilotlari o'zini xarajatlarini byudjetga kiritishmayapti-da. Qanaqadir bosim o'tkazish yoki boshqa sabablarga ko'ra xususiy yoki davlat korxonalariga bosim o'tkazib, mana bizga xayriyaga pul beringlar deydi. Bu ham de facto fiskal xarajatlar. Chunki masalan, siz xususiy idora bo'lsangiz, nima uchun siz hokimiyatga pul o'tkazasiz? Mana hokimiyatga pul o'tkazishingiz qachon brendingizni, boshqa narsangizni anaqa qilmaydi. Osha hokimiyat bilan truba yamamoqchi yoki asfalt qilmoqchi, farqi nima u? Sizning do'koningiznikimi, sizning restoraningiznikimi, sizning o'quv kursingiznikimi yoki boshqanikimi? Ya'ni u yerdagi pul aniq etsa bo'ladi, biznes xarajatlar emas. Ya'ni buni oxirgi bitta anaqa nuqta qanaqaki, biz jamiyat sifatida institutlar qurganmiz pulni taqsimlash. Masalan, Oliy Majlis, masalan, Moliya vazirligi, ular deylik jamiyatga hisobdor, ular masalan hisobot berish kerak, haqqa nima uchun qancha pul ketkazgan hisobotida. A davlat korxonalarida pul qolishi yoki byudjetdan tashqari jamg'armani pul qolishi. Bu o'sha protsessdan o'sha pulni olib qo'yadi. Va holanki bu ham jamiyatning puli. Nima uchun qaysidir jamiyatning puli, ya'ni biz siz bilan to'lagan soliqlarimizni umumiy qozonda bir hisoblayapmiz-da, a ular qilganini hisoblaymiz. Oddiy qilib aytsam ham naqada, agar men aytsam davlatga. O'rtoq davlat, men foyda ko'rdim, lekin foydamichi men o'zimcha anu jiyanim uchun bog'cha qurib berdim deyapman-da. Lekin u ham fiskalku, u ham yaxshi-ku deyapman. Bog'cha qurayapman yoki mana to'rtta bog' qurdim masalan. Kelmasligi soliq to'lamaydi yoki pulni o'tkazolmaydi.
mana soliq to'lasin bu meni majburiyatim de davlat oldida. Agar men soliqni to'lamasdan xuddi o'zimni kallamlam fiskal xarajat qilib yursam, bu yaxshimi yo'qmi degan savol bor. Albatta yo'q. Nima uchun? Chunki men qilgan foydadan soliq bu meni pulim emas. Bu jamiyat puli. Xuddi shunaqa davlat tashkilotlari topgan pul u davlat tashkilotlarining boshqaruvining puli emas. Bu qanaqa pul? Nima deydi? Jamiyatning puli. Shu nuqtai nazardan o'ylaymanki, mana shu savol haqida ko'p deylik fikrlashimiz kerak. To'g'ri, juda anaqa nimada siz aytganingizdek, mana ya'ni o'g'rilik emas, shu noq pullarni xolis ishlatilmasligi kattaroq muammo. Ya'ni korrupsiya deyiladi-yu, korrupsiyada aslida shu bitavoy korrupsiya yoki pulni berdi oldisini ko'riladi, lekin men o'ylaymanki, siz aytganingizdek xuddi 10-chi emas, 100-chi masala. Ya'ni korrupsiya deganda shu siz aytganingizdek davlatni xarajatlar, ya'ni soliq to'lovchilarning pullarini noto'g'ri taqsimlash bu o'ta eng menimcha bu korrupsiyaning eng asosiy manbai deb hisoblanadi. Shuning uchun kim aytganku Margaret Thatcherni, ya'ni davlatni puli yo'q, faqat soliq to'lovchilar degandan keyin siz aytganingizdek davlat korxonalari o'z hisobi bilan kimgadir xayriya qilishi yoki boshqa hokimiyatga pul berishi, kimgadir Spark berishi yoki sport klublarini qo'llab-quvvatlashi bu natija orqali eng qizig'i o'sha tashkilotlar yoki o'sha davlat tasarrufidagi korxonalar bu biz qilyapmiz deb aytadi-da, ya'ni bizning hisobimizdan kelyapti deb aytadi. Rusul gap bor-ku, banket zachay ishlayapti. Ya'ni soliq to'lovchilar pul to'layapti, lekin kimdir unga o'z nomini qo'yib, jamoatchilikda shuhrat qozonyapti-da. Mana shu narsalarni ham biz o'ylashimiz kerak va har safar biz yangiliklarni ko'ryapmiz. Ya'ni bo'lmagan qandaydir g'alati gaplar, biz investorlar va turistlar uchun chiroyli ko'rinish uchun katta-katta mashina olishimiz kerak, katta-katta binolar qurishimiz kerak degan narsalar bu davlat hisobidan bo'layotgani, ya'ni soliq to'lovchilar hisobidan bo'layotgani bu albatta ozgina qayg'uli. Ya'ni bu haqida ham biz ko'p o'ylashimiz kerak va umid qilamanki, mana shu parlament ham shu ijro hokimiyatiga bir ularni so'roqqa tutishi, ya'ni mablag'larni taqsimlangandan so'ng ijrosini va disiplinani menimcha parlamentga qattiq ushlab turish kerak. Va yana bitta sizga bitta narsa ko'rib qoldim. Tashqi qarz haqida gaplashgandik oldingi adashmasam bitta ikkita podkast oldim. Tashqi qarzda biz bitta konsensusga kelganmiz, ya'ni hamma kelgan. Agar tashqi qarzning mablag'lari kerakli joylarga ishlatilsa, uning hajmi, ya'ni yalpi ichki mahsulotga qaragan hajmi unchalik qo'rqinchli emas, ayniqsa O'zbekiston sharoitida. Lekin agar o'sha jalb qilingan tashqi qarzlar noto'g'ri joylarga ishlatilsa, qo'pol qilayotganda, albatta bu fojiali, chunki biz bugun yeyotgan somsamizga biz to'lamayamiz. Ya'ni hozirgi soliq to'lovchilar olayotgan qarzdan manfaatlarni hozirgi avlod to'lamaydida. Shuning uchun men byudjetni qarab ko'rdim, byudjet 2021 yil uchun fuqarolar uchun byudjetni ko'rdim, shu moliya vazirlik oshkora qilib boradigan 17% shu jalb qilingan tashqi qarzning 17% byudjetni qo'llab-quvvatlash uchun ketkazilar ekan. Men bunga endi ko'rib qoldim, bu to'g'risi nima deb o'ylaysiz? Ya'ni men o'ylagandimki, ya'ni umid qilgandimki, tashqi qarzning katta hajmi byudjetni qo'llab-quvvatlashga ishlatilmaydi deb umid qilgandim, lekin nima deb o'ylaysiz? 16% kattami, kichikmi? Shu to'g'risi ham ma'lumot, tashqi qarzi masalan qismi byudjet ketkazilishi unaqa bir fojiali emas, ayniqsa hozir masalan krizis paytida hozir tushumlar kamdir, shuni qoplash qilishayotgandir, lekin o'sha tashqi qarzda o'sha fikrda, ya'ni agar qarzda ishlatilayotgan pul kelajakdagi samaradorlikni oshirsa, bu normal yaxshi xarajat. Agar kelajakdagi pulni yaxshi joyga ishlatmasa, bu normal emas. Lekin tashqi qarzdagi diskussiyada yana bir muhim narsaki, tashqi qarz bilan hozirgi mana gaplashayotgan fiskal siyosat masalasi u bitta masala. Nima uchun? Fiskal siyosat degani biz hozirgi soliqlarimizni taqsimlanishini, shaffofligi va samaradorligi haqidagi mulohaza, tashqi qarz haqidagi mulohaza esa bizning kelajakimizdagi soliqlarni mulohazamiz. Mani juda ham o'ylantiradigan va taajjubga solgan bir narsa shundaki, O'zbekistonda tashqi qarz qayerga ketyapti degan fikrlar juda ko'p. Buni mana qanday tarjima qilsa bo'ladi? Kelajakdagi soliqlarimizni qayerga ishlatyapsizlar degan gapda bu. Nima uchun kelajakdagi soliqlarni unaqa talabchan bo'lsangiz,
hozirgi savollarni talabchan bo'ling degim keladi. Ya'ni hozirgi pullar qayerga ketyapti deyishgan haqqingiz bor-ku, chunki ma'no shundaki, bu hozirgi pul. Men o'ylaymanki, bu yaxshi odatga o'xshaydi. Masalan, agar jamiyat odatlanib qolsa, byudjetni shaffof va to'g'ri taqsimlashdi. U kelajakdagisini ham shart ta'minlashni o'rganib qoladi-da. Hozir masalan, mana deylik, masalan deylik, anaqa, gipotetik misol. Tashqi qarzning hammasi yaxshi ishlatilyapti deylik. Men bunga ishonmayman, lekin tasavvur qiling. Zo'r joylik ishlatilyapti, hammasi zo'rda, lekin byudjet yoki o'sha fiskal xarajatlar noto'g'ri ishlatilyapti deb tasavvur qilsangiz, unda tashqi qarz yaxshi ishlatilishining ma'nosi yo'q-da, chunki bu 1.32.15-da bu noto'g'ri, bu to'g'ri bo'lsa farqi nima? Bu ham noto'g'ri degani-da. Shuning uchun men o'ylaymanki, mana shu tashqi qarz haqidagi diskussiyada alaqa, masalan, qasoqan oila byudjeti bor-da, 100 so'm daromadi, 100 so'm qarzi. Qarzini zo'r narsaga ishlatyapti-da, daromadini masalan, bilmadim, aroq olishga ishlatyapti-da. U anu yaxshi ishlatayotgani to'liq qolmaydi-ku, chunki buni hisobiga yaxshi narsalarni ishlatadi, buni hisobiga yomon narsalarni ishlatadi. Unda qarz olish ham ma'nosi qolmaydi. O'shanga aytayotganim, mana shu tashqi qarz haqidagi diskussiyada xolardimki, anu hozirgi soliqlar haqida ham gaplashaylik. Nima uchun tashqi qarz haqida deylik gaplashamiz degan fikr keladi. O tashqi qarz juda ham nima desa bo'ladi, provokatsiyali temada, ya'ni o'sha sarlavhalarni jalb qiladigan, ya'ni odamlarni diqqatini jalb qilishga osonda tashqi qarz va oltin zaxira valyutalari, oltin zaxira valyutalari shu ikkita mavzu juda ham oson odamlarni diqqatini jalb qilishga, lekin yilma-yil bo'ladigan, har yili bo'ladigan shu byudjet davlat xarajatlari kerak bo'lsa undan ham muhimroq narsada. Shuning uchun men ham qo'shlardim, unaqa tashqi qarz emas, avval bugungi, ya'ni kelajakdagi emas, bugungi xarajatlarimiz haqida ham kamida bir xil darajada qayg'ursak hammamizga foydali bo'lardi. Ya'ni o'ylardimki, xohlardimki, shu masalan 100 so'm to'layotgan soliqingizni qancha qismi qat'iy ketayotganingizni bilishingiz, bu sizga bu o'ta nima desam bo'ladi, muhim narsada. Shuning uchun byudjetda ko'rinmaydigan, siz aytgan shu masalan qandaydir mudofa va hokazo narsalar bir qozonga to'plansa, ya'ni har qanday qozonlar, kichkina qozonlar har bir ijro hokimiyatida, vazirliklarda, alohida jamg'armalar emas, birlashtirilib bitta qozon qilinsa, albatta jamoatchilikka ham oson bo'lardi deb o'ylayman. Shunaqa fikr. Ha. Yana tashqi qarz deganda bitta misol esimga tushdi. Masalan, tashqi qarzda ham masalan xuddi restoranga kirsangiz, agar siz bilsangiz, sizga kimdir уже pulni to'lab qo'ygan bo'lsa, albatta siz eng qimmat narsani zakaz qilasiz-da. Bu tashqi qarzdan xuddi shunaqa. Masalan, kelajakdagi soliq to'lovchilar uchun siz bugun iste'mol qilyapsiz. Shuning uchun shunga o'xshagan narsani bugungi xarajatlarimizga ham menimcha tatbiq qilsak muhimroq bo'lardi. Ha, lekin men shu tashqi qarz haqida shu ayyor yo'lni bilyapman-da, ya'ni masalan tashqi qarzni hammasini zo'r shu investitsiya ketkazyapmiz, elektr energiyani yaxshi qilyapmiz, boshqa narsa deb turib, bu yoqdan noto'g'ri ketqisi ma'no yo'q-da. Tashqi masalan voy aytgan, masalan uy xo'jaligida agar tashqi qarzingizni zo'r ketqizsangiz-da uyda, lekin o'zingiz topayotgan pulingizni noto'g'ri ketqizsiz, tashqi qarz yaxshi ketqizdingiz degani emas-da bu. O'shanga tashqi qarzni maqsadli ketqizyaptimi, korrupsiya bo'lmayaptimi, kim qanchaga beryapti degan bir diskussiyalar bor. Bu zo'r, albatta yaxshi, lekin o'sha savollar bilan birga to'xtanglar, hozirgi pullar qayerga ketyapti degan savol berilmasa, u savolning ma'nosi qolmaydi-da. Chunki qaysi cho'ntakdan olingan farqi yo'q-ku. Masalan, men ikkita cho'ntagim bor, bittasi qarz cho'ntagim, bittasi o'zim topgan cho'ntagim. Men qarzdan olgan cho'ntagimmi, yaxshi narsa ketkizib, bu cho'ntagimmi, maishatga ketkizsam, u to'q yo'q. O'shanga men shu diskussiyada bo'laman. Lekin o'z umuman olganda menda bitta narsa shu anaqa qiladi, har doim nima deydi, meni qiynaydiki, masalan O'zbekiston rivojlanish uchun davlat xarajatlarini keskin kamaytirishimiz kerak-da. Bunaqa katta davlat xarajatlari degani, oddiy qilib aytsak, biz topayotgan pulni teng yarmiga yaqin qismini davlat byurokratlariga beryapmiz. Biz ko'p reytinglarga ko'ra korrupsiya yuqori darajadagi mamlakatmiz. Davlatni state capacity deydi, masalan o'sha oddiy qilib aytsa, masalan siz topayotgan pulingiz yarmisini chinovniklar taqsimlayaptida, oddiy qilib aytsa. Shu narsaga men o'ylaymanki, odamlar o'zini pulini o'zi qayerga ketkazishini yaxshiroq bilishadi.
Ve bu bir kısmı. İkinci kısmı ise o zaman korrupsiya. Mesela biz hazır 100 simini alıp 45 simini 50 simini devlet gibi yapmaz. Lekin o borgunca kemal kalı yaptı. 45 simini az dedik 35 simini 25 simini alıp kalı yaptı. Bu ikinci kısmı. Üçüncü kısmı ise o 25 simini alıp kalı doğru cahaya harcayat kılını yaptım diye soru var değil mi? Yani şu soru. O şenge öyleyim ki devletin harcayatlarını keskin kemal yatışımız gerek. Ve biz yaş kurgan bir sorular. Osiyo misolini O'zbekiston yaxshi ko'radi, mana mamlakat qilishgan, qilishgan, lekin men o'ylayman, Osiyo mamlakatlarining eng muhim darslaridan biri shuki, ular davlat xarajatlarini nihoyatda kam ushlashgan-da. Masalan, hozir Singapur haqida hamma, mana Singapurda ta'lim bor, u bu deyshadi, lekin o'ylaydi, Singapurni hali ham byudjetini asosiy qismi qurilish ishlari ketadi. Va Singapur byudjeti hali ham deylik 20% chiziqqa kelmagan. Yaponiya ham 20% kelguncha dunyoda eng boy mamlakatlarning qatoriga kirib olgan edi. Biz hozirgi AQSh va Fransiyadan baland ketyapmiz-da. O'shaning savol tug'ilyapti. Qanday kessak bo'ladi buni? Va qanaqa kesib turib, jamiyatda masalan norozichilik olib kelmasligi mumkin-da? Chunki mana qani byudjetdan deylik qozon qaynayotganlar juda ko'p-da. Va kessangiz masalan kerak emas tashkilotlar kimdir ishsiz qoladi-da mana ochiq aytadigan bo'lsa masalan byurokratlar asosan byurokratlar masalan manaqa agentlik bor bunaqa agentlik bor bunaqa ish bor bunaqa ish bunaqa qo'mita bunaqa qo'mita ular albatta ko'pi kerak emas endi tushunarli lekin anu siyosiy iqtisodiy qismi shundan iboratki o'shani kessangiz bunda norozilik ko'payadi-da shu qismini qanaqa o'ylaysiz deb o'ylayapman yaxshi savol masalan albatta agar kessangiz o'sha byurokratlar o'ziga boshqa agentstvo ochib oladi yoki boshqa cho'ntak ochib oladi ya'ni ular norozilik qilganini orqa natijasida xarajatlar manimcha kamaymaydi lekin ko'payishi mumkin masalan biz har safar ko'ramiz ya'ni davlat xarajatlari qisqartiriladi va qandaydir vazirliklar yopiladi lekin bir qancha muddat o'tgandan so'ng yana qo'shimcha agentliklar ochiladi siz aytgandek ya'ni byudjet xarajatlarini qisqartirish natijasida manfaat ko'radiganlar bizga ko'rinmaydida xuddi shu savdoga o'xshagan narsa ya'ni byudjet xarajatlarini kessangiz sizga 10-ta 15-ta byurokrat ishsiz qoladi 10-ta 15-ta byurokrat boquvchisiz qoladi va hokazo va hokazo lekin undan manfaat ko'rayotgan soliq to'lovchilar albatta o'sha byurokratlarga ko'rinmaydi lekin agar davlat xarajatlari qanchalik ko'p bo'lsa albatta shu byurokratlar o'z-o'zini tug'ilib qo'shimcha xarajatlar chiqarib yuboradi. Endi savol tug'iladi, to'g'ri aytdingiz, qanday qilib shu xarajatlarni qisqartirishimiz kerak? Qanday kesishimiz kerak? Davlat xarajatlari olib turib, qandaydir vazirliklarni yopish kerakmi? Degan savol tug'iladi. Albatta, birinchi navbatda o'sha davlat korxonalaridan chiqib ketish kerak. Masalan, eng qilinishi kerak bo'lgan asosiy va eng oddiy sodda narsalardan biri xususiylashtirish. Xususiylashtirish. Biz ko'p aytadigan shu xususiylashtirish jarayoniga albatta biz kelishimiz kerak. Halol xususiylashtirish, ya'ni xususiylashtirish ham bizda bir noto'g'ri tushunchalar bor ya'ni xususiylashtirish bu faqatgina vaqtinchalik kimgadir masalan upravleniye berish emas ya'ni qiymatini eng katta baholagan ishtirokchiga uni nol qiymatida emas va va'da qilingan kelajakdagi investitsiyalar uchun emas hozirda berilgan mablag' sifatida xususiylashtirishimiz kerak va mana shu manimcha birinchi qadam ya'ni juda katta juda ulkan davlat korxonalarini davlat chiqib ketish kerak va ulardan o'zini soqit qilish kerak birinchisi va ikkinchisi o'sha davlat apparatini shu byurokratlarni o'zini qisqartirsangiz manimcha xarajatlar ham sekin sekin kamayadi ya'ni shu ildizida kesish kerakda o'sha spark berayotgan o'sha qandaydir qo'shimcha byudjetdan o'ziga pullarni tinmasdan yeyotganlarni hajmini kamaytirsangiz manimcha tartiblik shundan boshlansa kerak deb o'ylayman. Yana qanday yo'llari bor xarajatlarni qisqartirish? Endi bilmadim. Men bu anaqasi haqida barqarorlik haqida o'ylayapman. Mana qarang. Siz bilan qo'shilaman absolyut ravishda, masalan, xususiylashtirish kerak 100%. Bu ham ancha xarajatlarni kamaytiradi. Chunki masalan, deylik, ko'p davlat tashkilotlari byudjetga pul bermaydi, masalan, O'zbekiston havo yo'llari masalan, krizis fondidan qancha xolasi olishdi pulni, lekin deylik umuman byudjetga pul to'lamaydi, o'sha lekin uzr gapingizni bo'ldim, shu byudjetga pul to'lamaydi, soliq to'lamaydi, lekin ayrim bir tashkilotlar borki, soliq to'lamayotganini aytsangiz, aytadiki,
mayli soliq to'lamaymiz, lekin shuncha bog'cha qurib qo'ydik, xayriya berdik deydi-da va ro'yxat chiqadi. Ya'ni o'sha biz soliq to'layotganimiz natijasida o'sha pulni bu yerga ishlatyapmiz deb aytadi. Bu ham noto'g'ri, masalan. Ha, shuda, tasavvur qiling, mana siz daromad olyapsiz-da, aytyapsiz. Yo'q, o'rtoqlar, men o'zim masalan yaxshilik qildim, bog' qurdim, masalan jiyanimga marojna olib berdim, yaxshilik qildim, bilmadim, mahalla masal qilib qo'ydim-da, o'shanga kechirasizlar, men soliq to'lamayapsiz, bu jinoyat-da endi O'zbekiston Respublikasida. Lekin buni siz emas, katta davlat tashkilot qilsa, u yarashiladi, bo'ladi. Masalan shu qilsa ham g'alati-da, lekin mana shu aytaman. Ular davlat tashkilotlarida qiyinchilik bo'lsa, yugurib kelib byudjetdan pul tortishadi. Yaxshilik bo'lsa, byudjetga hech narsa berishmaydi. Bu muammo, sotib olsa yaxshi, qutulamiz. Lekin anu hajm shunchalik kattaki, anaqani, deylik, xarajatlar. Anaqa mashi byudjetdan qutulmaymiz-da. Yana bu ikkinchi qismi nimadaki, qanaqa qilib shunaqa tizim qilsak bo'ladiki, davlat xarajatlarini ko'paytirish jamiyatni yaxshi ko'rinmasin. Masalan, mana boy qaytarib aytaman, bu hozir jamiyat muammosi ham-da. Jamiyatda ixtiyoriy masala bor mana. Lupoy mana hal ko'rmadim birorta kimdir mana taklif berishini birovlarni, ya'ni soliq to'lovchilarning puli haqida bo'lmasa. Masalan, bizda X muammosi bor. X muammosini asl ildizi davlat o'sha X muammosiga pul bermayapti. Yoki davlat bunga kam bergan. Yana bir qaytarib aytaman, masalan, o'sha ko'p muammolarga men hamdardman-da. O'sha bo'l san'atdan tortib, masalan mushuklar uchun sharoitda, masalan, ko'cha mushuklarini yig'ish kerak deb bittasi yozdi, mana davlat 1 tin pul beryapti mushuklarni yig'ish kerak deyapti-da. Yoki futbol, siz emas, siz yaxshi ko'ryapsiz. Yo'q, men futbol unaqa yaxshi ko'raman emas, prosta ixtiyoriy aytganim futbol haqida. Umuman professional sport haqida gapirganimda nima bo'ldiki, masalan, professional sportga davlat pul ajratishida men ham fikr emasman, chunki professional sportdan olinadigan foydasi o'sha sportsmen oladigan foydasi sportsmenniki jamiyatniki emas, a zarari jamiyatniki. Men o'sha deylik Likuaniyadagi fikrlasam kerak, Likuaniyani 1970-yilda Kallang stadioni ochilishidagi ma'ruzasi bor, stadion ochilgan jamiyat uchun degan. Biz degan professional sportga pul bermaymiz, chunki biz boy mamlakat emasmiz. Lekin tasavvur qiling, o'sha paytda Singapur hozirgi O'zbekistonga ko'ra boyroq edi. Lekin shunday aytganki, biz boy va katta mamlakat emasmiz va professional sportni ko'pi bu siyosiy boshqa ambitsiyalar bilan ro'yxat chiqilish. Bizda bunaqa ambitsiyalar yo'q. Bizda sportni rivojlantirish, stadionlarni ochishni maqsad jamiyatni sog'liqni saqlashni targ'ib qilish, yaxshi sog'liq jamiyat qilish va hokazo va hokazo degan. Va men shu fikrga to'liqonli qo'shilaman. O'ylaymanki, professional sportga pul berish albatta maqsadga muvofiq emas. Chunki bu public good emas. Anada bir gaplashdik, podkast bo'ladi-ku, ana ijtimoiy tovar emas. Chunki ijtimoiy tovar bo'lishi uchun non-exclusive bo'lish kerak. Ya'ni qanday bo'lish kerak-da? U gapingiz o'zi esdir, ya'ni professional sportga davlat pul berish emas. Professional degani so'zi уже anaqada, anaqa nimada davlatni kerak yo'q. Lekin 100% qo'shilaman, masalan. Men masalan biz AQShda yashayapmiz hozir mana Olimpiada. Biror tin pul bermagan ekan AQSh anaqa Olimpiya qo'mitasiga-da AQShdagi. Ular bir xillarida Olimpiadadan oldin ko'proq ofis kerak bo'lsa, arendaga vaqtinchalik olib turishayotgan-da. Shunaqa. Ya'ni yutganiga, masalan, kimdir oltin medal yutsang, senga shu byudjetdan shuncha pul beramiz demaydi-da, lekin ayrim mamlakatlarda, masalan, Rossiyada masalan, BMW olib berishadi masalan. BMW olib berishadi, lekin bilasiz nima bo'lishini. BMW olib beradi, ertasiga yo'q. O'sha ikkinchi ikkilamchi bozorda BMW ni sotuvga qo'yishadi. Ya'ni Kremldan olib chiqqan BMW ni o'sha ertasiga sotuvga qo'yishganda, ya'ni yoki bizada ham masalan, mashinalar garajda turadi, masalan, sportchilarga qarasangiz, garajlar turadi, sotiladi yoki ya'ni soliq to'lovchining puli kimdir garajda ishlatilmay turibdi, ya'ni noto'g'ri. Yo'q, ishlatilsa ham, ya'ni ma'no nimadiki, masalan, Rossiya ko'p sportga pul ketkazadi, lekin masalan, men o'ylaymanki, O'zbekiston mana hozir mana 2000 dollar emasda, yalpi ichki mahsulot kishi boshiga. O'shnaqa joyda sportga pul ketkazish umuman kulgili. Masalan, 20 mingga chiqib qolsa, keyin mali gaplashsak bo'ladi, 20 mingdan 100 so'm sport ketsa mali anaqa. Lekin bu qanaqadir bilmadim, masalan, kambag'al tanishim agar qarzi bor, tem bo'li qimmat butsa sotib olsa,
tentemiz hangi diş gelirdi ya sana? Kanak kılıp cüret etti, anı anı da üçün pul işletmiş geldi. Endi bu rasional o'ylash. Lekin masalan shu devil's advocate bo'laman desam, masalan, aytilu ular fikricha, masalan, shu siz aytgandek butsu bersa kambag'al, lekin yaltirayotgan butsu bersa bitta eng katta argument shundan iboratki, jahon bizni taniydi. Masalan, agar biz sportchilarga shunchalik ko'p pul tiksak, biz o'z masalan, Rossiya nufuzi dunyoga tarqaladi. Ya'ni Rossiya dunyodagi investorlar, turistlarni jalb qilishiga, ya'ni bizning mamlakatimiz dunyo xaritasiga chiqadi degan narsa bor-da, shu narsa juda ham kuchli singib ketgan odamlarning ongiga, ya'ni aytaman-da, bu nonga surib yeysanmi, keyin ya'ni qo'pol qilayotganda, masalan, nonga surib yeysanmi yoki qo'rib yeysanmi yoki qanday bundan manfaat olasan degan savolga javob yo'q albatta. I bu narsa xuddi anu olimpiada masalan yoki jahon chempionatlari, olimpiadalarni mamlakatimizda qilishimiz kerak deb byudjetdan, masalan, bilamiz, masalan, stadionlarni qurishga aynan byudjetdan pullarni sarflashimiz bu xuddi qo'pol qilayotganda tualetga pulni oqizib yuborishdek narsada, chunki tadqiqot ko'rib qoldim yaqinda, aynan shu qandaydir kam rivojlangan kambag'al mamlakatlarda olimpiada yoki jahon chempionatlari uchun sport inshootlarini davlat hisobidan qurilish natijasida ya'ni festival tugaydi, sport olimpiadalar tugaydi, lekin o'sha inshootlar bo'sh o'tadi, o'sha qurilgan kichkina shaharchalar bo'sh o'tadi va natijada o'sha yalpi ichki mahsulot iqtisodiy o'sishga taqashgan ekan, ya'ni shu kozil qilishgan ekan, qancha ko'p shu olimpiadani jalb qilishga kambag'al mamlakat ishlatsa iqtisodiy o'sishi keyingi yillarda o'sha olimpiadasiz o'sishdan ko'ra pastroq bo'lar ekan. Shuning uchun ya'ni image bizni katta balonparvoz gaplar natijasida byudjetdan pulni keraksiz joylarga ishlatilishi menimcha, lekin men for the record aytishim kerak, sport albatta siz aytgandek o'sha har bitta narsalarni qo'llab-quvvatlayman, lekin aynan soft launcher pul orqali bilmagan byurokratlar o'shanga pul keltirishiga men ham 100% qarshiman. O'zi mana shu narsa haqida, mana shu tanitish haqida o'yladim-da o'shanda. Masalan, investorlarni asosiy maqsadi foyda ko'rishda. Investorlarda foydadan boshqa maqsadi bo'lsa shubhali investor deyiladi. Ular investorlar ish qilish kerak, masalan, mana maqsadim foyda emas, boshqa narsa. Chunki qanaqadir shubha. Foyda ko'rayotgan investorda nima kerak? Masalan, o'sha mulki daxlsizligi kerak, foydalarini bemalol olish kerak va boyish kerak. Endi mamlakat kelayotgan bo'lsa, u aytmaydi-ku, ha, qaraylikcha ular boksdan qancha medal olishib o'tgan olimpiadada. 4 ta, ayo bormaysiz, mana ular 5 ta olishdi. Mana shunga boramiz demaydi-ku. Asosiysi qanaqa? Sudda yuta olmaymi yo'qmi? O'shanga mana shu tanitishga qarshi katta argument mana Singapur bechara birorta olimpiadada medal olmagan emas, yaqin-yaqingacha olmaganda. Ular Xitoydan olib kelib ana qilishgan. Men ikkinchi tema yo'q, lekin deylik olimpiadadan medal olmaydi. Normal anaqada yoki masalan Malayziya boshqa o'sha mamlakatlar. Lekin ularda kishi boshiga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarni qarasangiz, hajmini juda ham katta, nufuzli raqamlarda. Va savol tug'ilyapti-da. Qanday qilib o'sha deylik olimpiadada medal olmasdan turib unaqa boy bo'lmagan mamlakatlar shuncha ko'p investitsiya olishyapti? Javob oddiy. Nima deydi? Masalan, Vyetnam ham, masalan, ja unchalik O'zbekistondan farqli bo'lmagan qachondir daromadlarda, masalan, Vyetnam ham mashhur emas kurashchilari bo'yichami, bokschilari bo'yichami, futbol jamoasi bo'yichami, lekin Vyetnam investitsiya kelgan. Investitsiyalarni ma'nosi, men o'ylamayman, o'sha bilmadim, balki qanaqadir sportmenlar o'qib, mana shu investitsiya qilaman deyish mumkin, lekin hech qachon bir katta sportmenlar O'zbekistonga pul tikkani ham eshitmaganman-da. O'shanga o'ylayapman. Jamiyat pullari, masalan, hozir soliq to'lovchi deymiz, kimdir aytadi, "Yo'q, bu byudjetdan emas, bu temir yo'llarining hisobiga bu futbol klubi yashadi." Lekin uzr, u ham byudjet, yoki mana masalan, metallurgiya kombinat hisobiga bu buni hisobiga, ya'ni byudjet deganda o'sha boya aytgan byudjet deganda odamlarda fikrki, ana o'sha Moliya vazirligi tarqatadigan pul degan fikr bor-da, lekin soliq to'lovchilar puli deb to'g'ri aytdingiz. O'sha temir yo'llarini pulini ham kechirib qo'yasizlar, puli ko'p bo'lsa byudjetga bersang, ular taqsimlasin. Masalan, boshqa korxonalar puli ko'p bo'lsa, xayriya qilmasin-da, anaqalarga, hokimiyatlarga yoki futbol klublariga yoki boshqa narsalarga. Ular mana shunaqa deydi, masalan, mana biz bolalar judo bilan shug'ullanish uchun nimasi qurdik. O'shanga uzr, bu gal soliq to'lamaymiz. Shuncha o'ylayman, bir ikkita narsa, ya'ni mamlakatni dunyoga tanitish, menimcha, maqsadga muvofiq emas.
Çünkü bu zayıf etkizgen pul etkenizdi. Kuddu şaka mesela ama koşlama. Lekigen ben o şu cemiyetteki mülahazı noktaya nezardan et yapmak ki ne maksı buladı ki bizdeki insanlar, adamlar o şu devlet etkizgen pulunu özünü pulligini bilip durup o şu pulunu kıskartırış gerekliliği hakkı da çünçege ege borçunu alıyorum değil mi? Yani hemen memleketli bürokratlar karacatını kop katırış taraflar var. Yani bürokratların bu nesliğe ne dedi de fikrini özgürtüremiz. Lekin ikinci taraf vardı. Öyle de sağlık doluşlar. Sağlık doluşlar dedi ki ya tohtayla bizi bir akı pul ketkizimiz kim yaptı dedi. Yani maşı gayanı nemege bu gaya bizde maş kurmasını onca bilmiyim ben. Yani o dinası batırıyor mesela. Bolla bilen çakını yabar siz. Kimdir? Kımmat narsalı olsa, kımmat narsalı etse hamete de daha anakı anakı gendiydi. Daha ne dedi? Karab yürgen dedi. Maklamız bize var anakı narsani oddiyroq narsa olgin dedi. Chunki obshi puldan ketkazyapmiz-da. Lekin davlatniki degani xuddi hech kimnikidek-da. Xuddi u yerda egasi yo'q. Cheksiz-da egasi yo'q. Ha. Shu nima uchun mashaqa ekan va qanaqa qilib shuni o'zgartirsa bo'ladi degan bir savol beryapman. Bilaman, nima deydi, javob qiyin bo'lishi mumkin, lekin siz bir fikringiz so'rayapsiz. Zo'r savol. Endi bu savol albatta shu jamoat albatta qo'shilaman, shu jamoatchilikda shu jamoatchilik ya'ni jamiyatimizga o'zi shunday savollar berish kerak. Lekin men ko'raman ozgina juda ham ozgina bo'lsa ham ba'zi odamlar bunday savollarni beryapti. Ya'ni yangiliklarni ko'rsangiz, davlat hisobidan yoki qandaydir pullar noto'g'ri ishlatilsa yoki tendersiz qandaydir korxonaga byudjet hisobidan kontrakt berilsa, ayrim bir odamlar so'rayapti. Ya'ni bu baraka topib, sog'liq so'rashning puliku deb. Lekin men albatta bunga qanday erishishimiz mumkin? Menimcha oson emas javobi, lekin albatta har bir inson o'zi bilishi kerakki, ya'ni sen davlatga pul to'layapsanmi, soliq to'layapsanmi, soliq to'laganingdan so'ng sen bilishing haqlisan. Sening soliging qayerga ketganidan bilishing haqlisan va uni talab qilishing haqlisan. Ya'ni o'sha hisobotlar va uni public pressure degan narsa bor-da, ya'ni agar odamlarni o'zi talab qilmasa ham, byurokratlar shunday bosimni bilsa, biroz bo'lsa ham disiplinaga tushadi. Ya'ni jamoatchilik tarafidan bo'layotgan shu mening pulim qani degan savolga javobni shu byurokratlar berishga harakat qiladi va bu qandaydir darajada bo'lsa ham qarajatlar qisqartirishi mumkin, lekin o'sha narsada odamlarni o'zi jamoat jamiyatda o'zi so'rash kerak, bilish kerak. 100 so'm soliq to'ladimmi? Ya'ni uni 100 so'mdan 30 so'mi davlat ta'limga ketkazgan ekan. Qani maktabimga chiqib ko'ray, ahvoli qanaqa buni? Qani nima bo'ldi deb bunday savollarni menimcha shu maishiy darajadan boshlab menimcha shu orqali biz erishsak kerak deb o'ylayman va siz aytgandek maishiydan tortib katta darajadagi masalan qandaydir davlat korxonalarini ham tartibga solish va ularni xarajatlarni qisqartirish bunga kelishimiz kerak. Ya'ni biz davlat xarajatlari xuddi rivojlangan mamlakatdagidek, siz bosh aytgandek, lekin natija esa rivojlangan mamlakatlardagi emas. Agar xuddi biz hozir Shvetsiyada ekanmiz-da, ya'ni xuddi Shvetsiya hukumatiga odamlar pullarni ishonib topshirib qo'yganligi, u bizdagi ishonch unaqa emas-da. Ya'ni O'zbekiston kabi davlatlar xuddi biz bilgandek shu davlat xarajatlari ko'pligi asoslangan mamlakatlardagi emas-da natijalarimiz. Shunisi qayg'uli. Menimcha ko'p bo'lgani uchun men o'ylaymanki, masalan boy odam iste'molga ko'proq pul ketkazadi-da. Shunaqa. Lekin boyish boymoqchi bo'lsangiz, iste'molga ko'p pul ketkazish yaxshi yo'l emas-da. Masalan, bilmadim. Shu mashin iste'mol yoki boshqa masalan aytaylik, teatrga boshqa narsaga ko'p pul ketkazadi. Siz ham teatrga ko'p pul ketkazsangiz, ertaga borib ketasiz degan joyi yo'q. O'shanga o'ylayman, o'sha Shvetsiyalar ko'p pul ketkazishi bu Shvetsiyalarni nima deydi? Могут себе позволить, ya'ni o'ziga eb ko'ra olishadi. Bizda esa buni nima qilishimiz kerak. Mayli, menimcha ancha bu haqida gaplashdik. Botir aka, katta rahmat. Hozir podkastimizni sekin yakunlaymiz va anaqadan nima deydi, tinglovchilarimizdan savollarini sekin olamiz. Zapis uchun gap xayrlashaylik. Katta rahmat, Xayr Botir aka. Rahmat, Behnoz, sizga ham keyingi podkastlarimizda gaplashishimiz uchun ko'rishamiz.